Samarqand hokimi UNESCO himoyasi zonasida joylashgan uyni buzmoqchi Madaniyat vazirligiga qarshi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. 29 oktyabr kuni Samarqandning UNESCO himoyasi zonasida joylashgan 1904-yili qurilgan va xalq orasida Nikolayevskiy deb ataladigan g'ishtdan qurilgan tarixiy binoni buzilsin degan hujjatni bino egasiga olib kelib berishdi. Ozodlikda nusxasi bo'lgan bu 437 raqamli hujjatga Samarqand shahar hokimi Bobomirzo Obulqulov joriy yilning 28 oktyabr kuni imzo chekkan. 29 oktyabr kuni ozodlik bilan gaplashgan Samarqand shahar hokimligi mulozimi buzilgan bino uchun katta tovon va'da berilgani va bino buzilishi tibbiyot instituti qurilishi uchun zarurligini aytgan. Madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish davlat inspeksiyasi xodimining aytishicha, Samarqand tarixiy markazidagi UNESCO ro'yxatiga kiritilgan hududda olib borilayotgan buzish ishlari madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunning 30, 32 va 33 moddalariga ziddir. Joriy yilning 15 oktyabrda O'zbekiston Madaniyat vaziri o'rinbosari Kamola Oqilova raisligida o'tgan yig'ilish mulk egasi Isroil davlati vatandoshi Mikael Shor talabini ko'rib chiqib, binoni tarixiy fon inshooti deb topishgan va bino saqlab qolinishi kerak degan xulosaga kelingan. Mikhail Shor shu kunda Samarqandda. Toshkentlik me'mor Abdumalik Turdiyevga ko'ra, bu bino UNESCO himoyasi zonasida joylashgan va umumiy manzarani ta'minlovchi binoni buzish shaharning shahar hokimining vakolatiga kirmaydi. Sud qaror chiqarsa ham uyni buza olmaysiz, chunki uy UNESCO himoyasi zonasida joylashgan, deydi mutaxassis. Bino egasi Mikhail Shor o'z mulkini himoya qilish uchun Isroildan Samarqandga shu oy boshida yetib kelgan. U Ozodlik bilan suhbatda hokim qarori ustidan shikoyat qilishini bildirdi. Samarqand shahrining UNESCO himoyasi zonasida joylashgan Amir Temur ko'chasidagi 14-chi uy 2010-yilda ta'mirlangan va g'ishtin devorlari 90% saqlangan. Bino egasining ozodlikka aytishicha, bu uyda Samarqand shahridagi ilk restorli karetalar tarmog'i rahbari yashagan. Samarqand shahar hokimi Bobomirzo Obulqulov yordamchisi ozodlik bilan suhbatda bino uchun tovon tariqasida noturar joyning bugungi kundagi bozor narxida 1 milliard 121 million 258 so'm pul taklif qilinganini bildirdi. Bino egasi Mikhail Shor tovon evaziga uyni buzishga izin bermasligini ozodlikka bildirdi. Suhbatdoshga ko'ra, o'z uyiga yondosh UNESCO himoyasidagi turar joylar buzilib bo'lingan.